Jilvon jilosi bor ekan. Shu yerga bir boraylik. 21 yil oldin ana shu yerlar cho'l edi. Jilvon jilosining asosiy faoliyat turlaridan biri bu ko'chatchilik. 700 mingta mana shunaqa tayyor ko'chatlarimiz mavjud. Bugun ekoturizm maskaniga aylandi. Shofirkon. Bir tomondan Qizilqum kengliklariga tutash tuman. Bu cho'llarda bir ko'chat ko'kartirishning o'zi alohida masala. Ammo 20 yilcha burun Jilvon kengliklarida azmu shijoat bilan yer olib dehqonchilik qilishni maqsad aylagan Afzal Qo'shayev bugun shu joylarni bog'u bo'stonga aylantirdi. Afzal aka, mana shu Jilvon jilosi loyihasini boshlash qanday bo'lgan? Buni boshlanishi 21 yil oldin ana shu yerlar cho'l edi. Cho'l hududiga kelib 2 gektar yer maydonidan fermer xo'jaligi bilan boshlagan biz. Fermer xo'jaligimizning atroflariga, zavurlarga, yer chetlariga, ariq bo'ylariga daraxt qurish bilan boshlagan biz. Keyingi yilga 4 gektar qilib, hozirgi kunga 50 gektar fermer xo'jaligimizga yer maydoni mavjud. 20 gektar eko-agro turistik Jilvon jilosi xalqimizga toza havo ulashib dam olishiga o'zimizni ma'lum bir hissamizni qo'shib kelyapmiz. Davlatimiz tomonidan turizmga keng yo'l ochilib bergandan keyin bugun ekoturizm maskaniga aylandi. Mana xalqimiz shu darajaga kelib, hordiq olib dam olayotganidan biza behad xursandmiz. Afzal Qo'shayev nafaqat ko'p tarmoqli fermer xo'jaligiga asos soldi. Bugun Sahro bag'rida u o'zining ko'chatchilik maktabini ham yaratdi. 1 milliondan ortiq manzarali va mevali ko'chatlar Buxoro florasini yaxshilashga qaratilgan katta bir tashabbus deyish mumkin. Shuningdek, bu joyda alohida fauna yaratish bo'yicha ham katta tashabbuslar amalga oshirildi. Afzal aka, demak Jilvon jilosining asosiy faoliyat turlaridan biri bu ko'chatchilik. Shunaqa. Bugungi kunda necha turdagi ko'chat yetkaziladi bu joyda? Bugungi kunga hozir 40 turdan ortiq mevali va manzarali ko'chat yetishtirib beryapmiz. Yashil makon dasturi bo'yicha. Shulardan biri hozir mana bu o'tirgan maydonchamiz yasin ko'chatlari. Bundan tashqari yana qanaqa ko'chat turlari bor? Noyob ko'chat turlarim bor dedingiz. Ular qaysilar? Noyob ko'chat turlaridan biri sada qayrag'och deyiladi. Lo'nda aylana shar shaklda o'sadi. Katalpa bor. Yaponskiy sapora bor. Oddiy qayrag'och bor. 40 xildan ortiq ko'chat turlarimiz bor. Hozir aylanib ko'ramiz hammasini. Bir yilda Yashil makon loyihasi doirasida biz qancha ko'chat yetkazib beryapmiz fermer xo'jaliklariga va davlat tashkilotlariga bugungi kunda? 700 mingga yaqin ko'chatlarimiz bu yilga tayyor hozir. Demak, har yili shuncha miqdorda ko'chat yetkazib beradi. Birinchi masalan yili 300 mingta bo'lgan bo'lsa, keyin 400 ming, 500 ming, 600 ming, bu yilga 700 mingta mana shunaqa tayyor ko'chatlarimiz mavjud. Noyob ko'chatlarimizni turlaridan bittasi mana chappagujum deb ataladi. Bu hozirgi kunda ma'muriy binolarga, ziyoratgohlarga quriladigan asosiy ko'chatlardan bittasi. Hozirgi kunga shuni ko'paytirib mahallalarga ham tatbiq qilishni yo'lga qo'ymoqdamiz. Asosiy ehota daraxti hisoblanadigan qayrag'och ko'chatlarimiz suvsizlikka chidamli bo'lib, hozirgi kunda shu ko'chatlardan 300 ming dona mavjud. Ana bu maydonchamiz asosiy mevali ko'chatlardan iborat. Mevali ko'chatlarning turlaridan olxo'ri, zaldori, bexi, shaptoli, bodom, yong'oq turlari mavjud. Bularni umumiy soni hozirgi kunga 300 ming dona tayyori bor. Mana ko'rib turibmiz, ajoyib manzara shakllangan. Bu qaysi ko'chatlar va qancha bo'ldi mana shu joy tashkil qilinganiga? Ana shu 5 gektar maydonimizga 8 yil oldin qayrag'och ko'chatlarni qurib chiqqan edik. Hozirgi kunga mana o'rmonga aylandi qoldi mana. Demak, bu joy ham hozir aholi dam olishi uchun alohida bir qulaylik yaratadigan maskan. Bir kislorod yetib berishga, ham soya, salqinlik berishga qulay bir cho'lni hududiga maskan bo'lib qolyapti. Mana yana bir ajoyib manzarani guvohi bo'lyapmiz. Ham gulzor, ham boshqa bir joyda uchratmaydigan daraxtlarni ham ko'ryapmiz-da. Bu qanday joy aslida? 1 gektar joyga 10 turdan iborat archalarni turini ekkan biz, ham gulzor, ham archalar.
keladigan mijozlarimiz shu yerga aylanib, suratga tushib, dam olib ketadigan maskan. Noyob turlaridan mana kiparis degan archani turi, bu hidi juda bir chiroyli hid chiqaradi o'zidan. Buni hamma joyga o'smaydi bu. Buni urug'idan o'zimiz ko'paytirib, o'zimiz shu yerda o'stirganimiz uchun bunday barq urib o'syapti hozir. Bu demak, mana shu maskanni bir tajriba maydoni desa Tajriba maydoni desa ham bo'ladi. Bugun cho'l bag'ridagi ekoturizm maskani ko'plarning hayratiga sabab bo'lmoqda. So'lim bog'lar, ajoyib tabiat manzaralari, bioxilma-xillik. Bu joyda bo'lgan kishi o'zini boshqacha bir muhitga tushib qolgandek his qilishi bor gap. Tumanimizdagi cho'l hududida joylashgan ajoyib bir maskan. Jilvon jilosiga biz bir necha yillar oldin ham tashrif buyurganmiz. Aynan o'sha bu joyda ko'kalamzorlashtirish boshlanish arafasidagi paytda kelganimizda bitta ikkita daraxtga ko'zimiz tushar edi va mana bugun biz tashrifimiz davomida shunga guvoh bo'lyapmizki, cho'l hududida juda chiroyli ekologik bir dam olish maskaniga aylangan. Albatta Jilvon jilosining rahbarining mehnati, fidoyiligi zamirida bunday chiroyli bir cho'l hududida yashil hududning tashkil topishi juda katta mehnat, mashaqqat talab qiladi. Juda chiroyli maskanga aylangan. O'zim shu yerdan, shu tumandan bo'lib ikkinchi marta kelishim. Jannat makon joy bo'libdi-da, nasib qilsin. Odamzoddan bog' qoladi. Qancha ana shu bu mehnatni qarang, o'zi bo'lmaydi bu narsalarni. Bu yoqqa suv, bu yoqqa oromgoh, dam oladigan joy alohida. 50 gektar joyga mana shuncha bog' yaratganlar. Afzal Qo'shayev bugun cho'l bag'rida yangi ish o'rinlari yaratdi. Bir vaqtlar shu kengliklarda mehnat rohatini ko'rishga ishonmagan aholi vakillari hozir hech bir harakati besamar ketmaganidan mamnun. Men shu yerda kelganimga mana 20 yil bo'lgan bo'lsa, o'sha kelgan yillarimda shunday To'qayzor, Yantog'zor bir cho'l zonasi edi. Kelib, shunday kelgan paytimizda shu yerda shunday obod qilib bo'ladimi? Biron joyda bitta daraxt ko'kartirib bo'ladimi deb o'ylar edim. Har bir ketman urganimizda, lafotka urganimizda yerda kirmas edi. Lomlar bilan qo'llarimiz qavarib ketar edi, daraxtlarni qurdik. Shu yerni obod qildik. Mana ko'rib turganlaringizdek bo'lar ekan. Qo'l mehnati bilan hamma ish qilsa bo'lar ekan. Mana 30 ta, 35 ta tapchanlarimiz bor. Shu cho'l zonasida bitta daraxtni ko'kartirish bilasizlarmi qanchalik mashaqqat ekan. Mana mevasini endi ko'rib turibmiz. Mana rahbarimizni davlat mukofotini olganda yana ham quvonchga to'lib, biz ham mukofot olganday bo'ldik. Biz yana ham bu yerni obod qilishga, chiroyli qilishga, ko'rkam qilishga harakat qilamiz. 100 mingta, 200 mingtalab atirgullarni payvand qilib chiqamiz. Bularni shaharlarga tarqatamiz. Mardlik nima o'zi? Bu birovlar uddalay olmagan ishni maromiga yetkazib bajarish degani. Afzal Qo'shayev bugun davlat rahbarining tadbirkorga yaratib bergan imkoniyatlardan foydalanib, yuksak e'tirofga sazovor bo'ldi. Uning sa'y-harakatlari munosib tarzda rag'bat topdi. Davlatimiz qo'llab-quvvatlashini, bu darajaga mardlik ordenini berishini kutmagan edim. Buni eshitganimdan keyin o'zim butun ham xursandchilikni cheki yo'q. Endigi rejalar qanaqa? Endigi rejalar shu eko-agroturistik maskanni kengaytirib, daraxtlarni yana kengaytirib, odam sonini bir kunga 1,5 mingta mijozlarga xizmat qilish darajasiga yetkirish. Haqiqatan ham prezidentimiz shunchalik darajada keng yo'l ochib beryaptilarki tadbirkorlarga, shundan foydalanib, biz zavqlanib, kundan kunga rivojlanib, xalqimizga beminnat xizmat qilib kelyapmiz. Jilvon jilosi bugun qalblarga taskin beradigan alohida bir maskan. Shu kengliklarda alohida tabiat jonlanganini ko'rib, kishi ko'ngli orom oladi. Bu joylarning zavqi bo'lakcha. Hali katta maqsadlarni amalga oshirishni diliga tuggan Afzal Qo'shayev bu sahro bag'rida hali yangi loyihalarni bajarish tadorigida. Yo'lingiz tushsa Jilvonga o'ting. Bu maskan sizga ham bir olam taassurotlar ulashsa ajab emas.